So'ramaydigan narx aytib qo'ydingiz, aka. Obunachilar, aka, bu. Obunachilar, Samarqandgacha доставка si ichida. Obunachilarga bo'lyapti, aka, bu. Ha, вообще sensatsiya bo'ldi, do'stlar. Mana barakasini bersin. Kiloga ham qo'yib beraveraman, aka. Kiloga ham qo'yib beraverasiz. Qo'yib beraveraman. Har tomon o'ynayman. Oldim pulini o'zini bilaylik buni. 100 mingdan demang. Birinchi partiyani so'ramadim, ukam. Ikkinchi partiyaga 6,5 dan tekis. Bo'laveradimi? Obunachilar telefon qilsa, aka, ishini bitiraman. Assalomu alaykum, Odus kanali obunachilar. Men bugun sizlarga bunaqa qo'chqorlar tinig'ini o'ta chiroyli sifatlisidan keyin ekan. Xohlasizlar, kiloga ham qo'yib beraveramiz deyishdi. O'zlaring ko'rib, bir qur bahoni berib qo'yaveringlar. Bular to'liq ma'lumotni hozir Og'abek ukamizni o'zlaridan olamiz, do'stlar. Assalomu alaykum, Og'abek. O'zi yaxshimi, charchamang? Sog' salomat. Obunachilar Charchamang. yaxshimi? Sizlar qiynalmayapsizlarmi? Bu ham qo'ylarni xudo xohlasa распродажа qilib beraman, sensatsiya bo'ladi dedingiz. Qo'ylar, aka, вообще bo'lakchalari keldi. Mana qo'chqorlarga ko'rib o'zlaring bahoni berib qo'yinglar. Dumbalar qaranglar, do'stlar. O'ta sifatli, o'ta chiroylisi-yu. Aka, o'ta liderlari keldi. Bularni yosh oyligi qanaqa ekan bular? Mana bular qo'zi, Shukrova, aka, mana. Hali qo'zi ekan. Hammasi qo'zi-ya bular. Bo'yni o'lchab qo'yaveraman. Bo'yni ham bir o'lchab qo'yingchi buni. Mana, aka. Real. Akalar nima deyapti mana? Pasht qo'lni bunday qo'yib yuboringchi. Bu, aka, O'zim qo'yib 85. 85 plyusga, do'stlar. Ha, bo'ybast hammasi bir-biridan go'zal, bir-biridan chiroyli, o'ta sifatli bo'ldi-yu birinchi partiyamiz. Bugun necha partiya chiqaramiz, Og'abek, bunaqalarda? Aka, bu qo'chqorlar 3 partiya chiqadi. 3 partiya chiqadi. Вообще bo'lakchalardan keldi, aka. Videoda o'tkazmasdan tomosha qilib turasizlar, do'stlar. 3 partiya o'ta tiniq, o'ta kashtan variant, yaltirab turganlardan kelibdi mana. O'zlaring ko'rib bahoni beringlar. Birinchi partiyasini qo'l bilan sanasizlar ham bo'laveradi, do'stlar. 5 dona ekan soni mana. Do'stlar, любой bittasini o'lchab qo'yilaveradi. Mana, aka. Mana, dumbani qaranglar, dumbani, do'stlar. Mana ko'rib bahoni berib qo'yinglar. Hammasini bo'yi 85 plyusga, minus yo'q, do'stlar. Hali ikki tish o'tmagan, do'stlar. Hali qo'zi bular. Turib qo'zi, aka, bular. Qo'zi ekan, mana ko'rib. Videomiz yoqsa bitta like tirsillatib qo'yaveringlar mana. Manzilni eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, O'ptimchilar qishlog'i, Saroy qishlog'ida, do'stlar. Obunachilar telefon qilsin, kiloga ham qo'yib beraveraman, aka. Kiloga ham qo'yib beraverasiz. Qo'yib beraveraman. Har tomon o'ynayman. Oldim pulini o'zini bilaylik buni. Keyin kilasini gaplashamiz. 5 yoni bir joyga telefon qilsa, aka, yengil qilib Samarqandgacha доставка qilib beraman. Samarqandgacha. 6 million 700 dan ketaveradi, aka. 6 million 700 dan bunaqa narx hali Доставка si o'zi meni bo'ynimda, aka. Samarqandgacha 6 million 700 dan доставка si mana bo'yinlarda ekan, do'stlar. Lider lekin, aka. Obunachilar so'ragani ham xijolat qilib qo'ydilar. Qimmatroq aytsalar so'rayman desam, so'ragani ham xijolat qilib qo'ydilar. Bunaqa qo'ylar bozorga chiqsalar aniq javob beraman, 7,5 dan pastga olmaysizlar, do'stlar. Buni ko'rib bir o'zlaring bahoni berib qo'yaveringlarchi. Bo'ybastini ham ko'ringlar, sog'ligiga garantiyasi bor, yeb ichariga. Yemasa, ichmasa o'zim aytib olaveraman, aka. Nodonda menga bittasi kerak edi, so'ymoqchi edim. Ya boqaman дальше deyishsa, bittani ham kelishaveramizmi? Telefon qilasan, bittami, ikkitami, uchtami jo'natilaveradi, aka. Plyus minusi bor. Bor, aka. Plyus minusiga mana bor ekan, do'stlar. Tanlab olsa kelishamiz, aka. Kelishilar ekan, do'stlar. Aloqaga chiqarasizlar. Navodonda borib Mana kashtan olaman deb telefon qilsa. Mana qo'chqorni qaranglar. Qo'chqorni nima deyapti, do'stlar, mana. 7,5 deb turib olmayman, aka. Obunachilarga yengil qilib beriladi. Mana, do'stlar. Bozordan вообще arzonlab ketdi. Hamma 500 ming, 400 ming arzon qo'ysa, bag'i почти 1 millionga yaqin arzon bo'lib qoldi-yu. Telefon. Hamma ish bitadi. Endi taroziga ham dedingiz, ukam, taroziga qanchadan qo'yamiz-da? Beraveraman, aka. Taroziga mana shunda qo'yiladi, shuni chiqarib yuboring menga bittasini taroziga qo'yib deyishsa, Taroziga, aka, 85 mingdan tortib beraveraman. Taroziga 85 mingdan tortib beraverasiz. Mana, do'stlar, hali qo'zi ekan, 85 mingdan o'ta chiroyli narx bo'ldi. Hali taroziga uncha muncha bloger chiqargani ham yo'q, do'stlar. Uncha muncha savdogar sotgani ham yo'q. Mana cho'chimasdan taroziga ham qo'yib beraverman. Bexijolat aka, qo'yni ko'rib olishaversin deyaptilar ukamiz. Shunda ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Videosini boshqatdan Navodonda qaydadir kamchilik bo'lgan bo'lsa, Telegramdan otib beraverarlar, do'stlar. Taroziga qo'yib o'lchab, menga o'lchab chiqarib yuboring desangiz, shunday taroziga qo'yiladi. 85 ming so'mdan o'lchab chiqarilaveradi. O'zlaring bir qur ko'rib, bahoni berib qo'yaverasizlar. Videodan uzoqlashmaymiz, do'stlar. Hali ikkinchi partiya, uchinchi partiyalarimizga ham o'ta tiniqlardan, o'ta sifatlilardan bor. Uni ham ko'rib, yoqsa bittadan layk dirsillatib qo'yaverasizlar. Bugun hafta kuniga 7-mart do'stlar. Haftaning shanba kuni 2026-yil. Bu videoda Navoiyda bir haftadan keyin ko'rsalar ham aloqaga chiqaverasizlar. Ukamiz doim shunaqasidan olib kelasiz siz. Liderlar keladi aka. Mana doim shunaqasidan kelar ekan do'stlar. Arzon variantida eng qizig'i. Hali bunaqa narx bo'lmagan, o'shanga bir haftadan keyin ko'rsalar ham aloqaga chiqaverasizlar. Menga o'shanaqa qo'chqorlar tinig'idan kerak edi desalar, ukam chiroyli qilib, kelishtirib, sifatlisidan sizlarga jo'natib, доставка lar ichida qilib beraveradilar. Har doim sizlar uchun 24 ga 7 aloqadalar do'stlar. Endi e'tiborlaringga ikkinchi partiyani ko'rsatamiz. Do'stlar, mana ikkinchi partiyani ham ko'rib, tomoshani qilib ko'ringlar. Bu qo'chqorlar nima deyapti? Birinchi partiyadan qolishmaydigan qo'chqorlar ekan, просто pardozicha qilinmagan ekan hali do'stlar. Pardozi qilib qo'yilsa mana qo'chqorni qaranglar, liniyalar bor ekan do'stlar. O'zlaring ko'rib bahoni berib qo'yaveringlar. Buni ham bo'yi o'lchangan ekan. Aka, bular ham 85 plus, 90 lar ham bor ichida. 85 plusga olaverasizlar. Qolgan bonus obunachilar uchun. Va qo'ylarni ko'rsatib, obunachilar so'ygani ham bo'laveradi. So'ygani ham bo'laveradi do'stlar, haqiqatdan ham. Quloqlari ham but-butun mana. Mana do'stlar, qurbonlikkacha boqaman desizlar, yana ham o'sadi bular, xudo xohlasa do'stlar. Bular yosh oyligi qanaqa bo'ladi? Qo'zi aka bular. Bular ham qo'zi. Просто pardoz berilmagan ekanda ikkinchi martaga. Ha, ko'ringlar o'zlaring. Bugun kelib turibdi aka bular. Bugun keldi, hali charchov ja chiqib bermabdi bo'lmasa. O'zimiz ham qo'rg'isi kelmayapti bular qarang. Ha do'stlar. Qo'y ko'p. Bularni narx qancha ekan endi ikkinchi partiyaga? Qo'chqorni qaranglar aka. Любой bittasini shunday ushlansa, uyaltirmaydigan variantidan bo'lyapti-yu bu. O'ta chiroylisidan. Bularni aka narxini obunachilarga 6 million 700 dan доставка si Samarqandgacha qilib beradi. Endi ukam, birinchi partiyani ham 6 million 700 dan dedingiz, bitta gapirdingiz. Endi ikkinchi partiya baribir ikkinchi partiyada, lekin birinchi partiyadan qolishmaydi haqiqatdan ham. Просто pardoz yo'q ekan bularda. Yo'q xolos bularni. Endi ikkinchi partiyada chicha xayrini qilib yo'lini qo'yib berasiz, qo'lni bering. Aka, mana obunachilar telefon qilishsin, 100 mingni o'tib beraman aka. 100 mingdan demang. Birinchi partiyani so'ramadim ukam. Ikkinchi partiyaga 6,5 dan tekis bo'laveradimi? Obunachilar telefon qilsa aka, ishini bitiraman. Vodiy Yuz kanalidan telefon qilyapmiz deyishadi. Otangga rahmat deb bitta kommentariy yozishadi 6,5 dan do'stlar. Son nechta edi bularni? 10 dona. 10 dona do'stlar, mana 6,5 milliondan Samarqandgacha доставка lar ichida bitta ikkitasini tanlab olsa qanaqa bo'ladi? Telefon qilsa kelishamiz aka. Kelishiladi u. Plyus minuslar bor. Ha do'stlar, bittani olaman yoki ikkitani olaman degan obunachilarimiz ham xotirjam aloqaga chiqaverasizlar. Aka, tayyor bo'laveradi bular, boqsa aka mana. Yetti semiz o'zi. Bularni ham taroziga qo'yamizmi? Odam qo'yib beraveramiz. Ha, bularni ham xotirjam taroziga qo'yaverar ekanmiz do'stlar. Bular ham Hammasini ketaveradi aka. 85 mingdan ketaveradi. Bunaqa sali bo'lmagan do'stlar, taroziga uncha muncha sali qo'yilgani yo'q. Sensatsiya bo'lyapti do'stlar. O'zlaring ko'rib, videomiz yoqsa bitta layk dirsillatib qo'yaverasizlar, do'stlarga yuborib qo'yasizlar. Shunaqasidan kerak edi menga, qidiryap turdim degan akalarimizga jo'natib qo'yaverasizlar. Obunachilar telefon qilsa ishini bitiramiz. Javob aka. Bo'ldi mana. Ko'ringlar, hammasi u orasidan bittani ushlab chiqib, tanlab chiqib ko'rsatganimiz yo'q. Hammasini shunday bir boshqatdan shunday tortib ko'rsatyapmiz do'stlar. Bo'y-bastlar bir-biridan o'ta normalni, o'ta чётки lardan kelibdi. Tezda aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Bunaqa arzon variantda bunaqa chiroyli qo'chqorlar ko'p turmaydi. Oldindan bu videomizni ertaga ko'rsalar ham aloqaga chiqib ko'rasizlar. Yana yangi partiyalar kelar ekan. Bu partiya tugab qolsa, 1-2 kun sabr qilib tursalar, shunaqasidan xudo xolasa inshaalloh ukamiz olib kelib beradilar aka. Mana aloqaga chiqib ko'rasizlar. Sizlar uchun 24 ga 7 ish vaqti do'stlar. Ekrandagi nomerlarga shoshilamiz. Endi e'tiborlaringga 3-partiyani ham chiqaramiz do'stlar. Videoni o'tkazmasdan tomosha qilib turaveramiz. Mana do'stlar, 3-partiya puli yengilidan ozgina, sozginasidan do'stlar. Bitta joyga bir qo'ra. O'zlaring ko'rib bahoni beraverasizlar. Qo'chqorlar 3-partiyasi ham xudo xohlasa o'ta chiroyli, o'ta sifatli. Mana dumbalar qaranglar do'stlar. Liniyalar borida mana o'zlaring ko'rib bahoni beraverasizlar. Soni ham 5 dona ekan a ukam. Bular yosh oyligi qanaqa ekan? Bular aka qo'zi mana aka. Bular ham qo'zi do'stlar mana. Qo'zi aka mana. Rosa quloqlari ham butun ekan a. Aka, Mana quloqlar. Ko'rib qo'yaverasizlar, hammasiniki butun ekan, bir eni ham yo'q ekan do'stlar. Qurbonlikka shunday olib boqaman deyishgan akalarimiz uchun ha. Bo'laveradi aka. O'ta chiroyli variantda do'stlar mana. Bular yem yeb turgan ha. Yem yeb turgan aka hamma. Yosh oyligi o'sha hali tish chiqarmabdi do'stlar. O'zlaring ko'rib bahoni berib qo'yaveringlar. Obuna ishlar telefon qilasan aka, chiroyli yo'lda qilib beramiz. Uchinchi partiyani xudo xohlasa o'ta sensatsiya qilib beraman dedingiz-ku, распродажа da qilib, ha? Vodiyda yo'q narxi bo'ladi aka. Vodiyda yo'q narx haqiqatdan mana qo'ylarga ko'rib o'zlaring qo'chqorlar bahosini berib qo'yinglarchi do'stlar. Hozir ichlaringni narxi o'ylab turinglar, kommentariyaga yozib qo'yinglar videoni shu chetida. Qancha derkan ukamiz deb. Birinchi partiya, ikkinchi partiyani 6,5 million, 6 million 700 mingdan dedi. Uchinchi partiyani qancha 6 million dermikin deb o'zim o'ylab turibman. Bu mening fikrim. Endi o'zlaridan bir eshitamizda qancha deymiz buni? Qo'lni beringchi. 600 dan ketaveradi. 5 million 600 dan. Samarqandgacha. 5 million 600 mingdan do'stlar mana. Bir joyga bitta ikkitasini kelishiladi. Telefonda kelishtiramiz. Ha, do'stlar aloqaga sразу chiqib beraverasizlar. Bitta ikkitasini kelishtirib, доставка si Samarqandgacha бесплатный ekan do'stlar. Undan u yog'iga kelishiladi, ha? Ha, telefon qilsa aka ishlarni bitiramiz. Telefon qilasizlar, ishlaring bitadi do'stlar. Xudo xohlasa bizni kanalda uzoqlashmaysizlar. Bundan ham chiroyli, bundan ham sifatlilarni chiqarib boramiz. Ha. Laykni bosib, otangga rahmat agar yoqsa, qo'chqorlar otangga rahmat deb yozib ketish esdan chiqmasin. Do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa, bitta laykni dirsillatib qo'yaverasizlar.